Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari hamda Farhod Uz kanalini hurmatli obunachilari. Bugungi video roligimiz Yakkatut Uz kanali admini Jasurbekdan Farhod Uz kanali obunachilariga video tayyorlayapmiz. Hozir bu yerda mana sotiladigan Grifford Qozog'iston oqboshlari hamda undan tashqari bitta ikkita Angusga chachishgan novosiyalarimiz bor. Novosiya degani ham xijolat olasiz. Bular novosi va 300 kilodan 400 kilogacha. Mana shu video davomida hozir sizlarga batafsil tushuntirib o'taman narx-navolari, manzil. Xo'p, bugungi chistoga keladigan bo'lsak, bugun 2-mart, xudo xolasa, uji bag'i bundan bag'i bahor. Hurmatli obunachilar, barchalaringizga sog'lik salomatlik tilagan holda bugungi videolarimizni boshlaymiz. Bir donagina like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Xo'p, manzilga keladigan bo'lsak, Andijon viloyati Baliqchi tumanida biz. Ko'rib turganlaringizdek, toza Griffordlar keldi mana. Kechagina keldi, Rossiyaning Altayskira shahridan keldi. Hozirgi paytda mana turgani ham qiynalyapti, charchagan, lekin bular yashur-pashur hech qanaqangi bir kasalliklari yo'q. Hozir sog'lom vaksinalari bo'lgan, narxi vashi zo'r narxda. Xo'p, endi bular batta 300 kilodan boshlab 450 kilogacha bo'lgan mollar Andijon viloyati Baliqchi tumanida narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 35 ming so'mdan живой vesga qo'yib beramiz deyshyapti. Undan tashqari, agar olishiga qarab turib, kamaytirib beriladi. Yana ham narx kamaytirib beriladi. O'ylaymanki, bu narx vobshe zo'r narx, 35 ming so'm deyilgani bilan va 35 mingdan sotilmaydi, yana kamaytirib beriladi, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin ekrandagi nomerga hamda videoga bir donagina like bosish eslaringdan chiqmasin. Sababi do'stlar, hozir bu mollarimiz uji hozir uji 1 kilodan ves olishni boshlaydi mana shular. 300 kilolilari mana shu ko'rib turganlaringiz 300 kiloning atrofida. Qolganlari 400 kilogacha yaqin. Endi u 400 kilolari 1,5 kilo, 2 kilogacha ves olishi mumkin. Agar ratsiondagi narsalarini berib, mana shu kunjara, kepak, silos, bilos degandek har xil uslubda boqadi har kim. O'shuning uchun mana shu belgilangan narsalarini berib tursalaring, 1 kilo, 1,5 kilogacha ves olaveradi bular. Summasi 35 ming so'mdan deyilyapti, yana kamaytirib beriladi. Va undan tashqari ko'pchilik obunachilarimiz so'rashadi, men o'zimni kanalimdagi obunachilarim ham so'rashadi va undan tashqari sizlarga ham qiziq bo'lsa kerak, bu qanday o'zimizni O'zbekistonga iqlimiga moslashadimi degan savollarga javob. Xudo xolasa, bu mollar O'zbekiston iqlimiga mos kelyapti. Sababi do'stlar, Qozog'istonda misol Rossiyani iqlimlari, misol uchun qishi o'ta ham sovuq, yozda Qozog'istonda issiqlari o'ta ham jazirama. Sababi shuning uchun O'zbekistonga iqlimiga mos kelyapti. Bemalol, bexijolat olib boqishlaring mumkin. Sababi do'stlar, bunga hozir ishqibozlar ko'payib ketyapti. Sababi pachti bilmayman, bir O'zbekiston bo'ylab pachti 60% odamning ichida mana shunaqa bo'lmadi deganda bir dona bo'lsa ham mana shunaqa zotdor mollar bor. Endi qiziquvchilari ko'p, sababi kanalimizni ham chiqarganmiz. Ohangaronli akamiz boqqan mana shu 800 kilogacha bo'pti hozirgi paytda. Kanalimizga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. YouTube'dagi Yakkatut Uz kanaliga aytga kirsalaringiz, ana shu 800 kilolik novvoslarni qanday boqilish sirlari va hozirgi paytda necha kilodan ves olayotganligi haqida ham videolarda chiqarib borganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Bunga hech qanaqangi bir kasallik pasalliklariga shubha bo'lishi mumkin emas. Egasini o'zlari garantiya berdi. O'shuning uchun video qilib sizlarga maxsus video jo'natyapmiz, xudo xolasa. Ekranning nomerga telefon qilib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab agar ko'proq oladigan bo'lsalaringiz, egasi shaxsan Ahror akam o'zlari aytdi, dastavkani qilib beramiz dedi. Agar ko'proq olinadigan bo'lsa, albatta, endi bitta ikkita gapasu, ko'proq olinsa dastavka qilib beriladi. Ana toza Griffordlar, ichida Qozog'istonda oqboshlari ham bor, bitta ikkita chachishgani ham bor va undan tashqari 17 bitta Angus bilan bitta mana o'sha nima bilan chachishgani bor. Qolgani hammasi mana ko'pchilik nimalar ana shu to'qoliga qiziqadi. Mana ko'rib turganlaringizdek, to'qollari ham bor ichida. Shoqliklari ham bor mana bu pastda. Yotibdi damini olib, voy ichida bitta shoqi bor ekan mana.